bola o'syapti. O'sayotgan bolani aqliy munosabati aqlan qarasangiz norma emas. O'zi 6-sinf, 5-sinfga o'xshayapti. Jamiyat bilan munosabat, o'zingiz bilan munosabat, bolalaringiz bilan munosabat, sotsial munosabatlaringiz og'irlashib ketayotganda, bola tarbiyasi, er-xotin munosabatlari, ishxonadagi munosabatlar, kasb tanlash, mana shu insonni bir joyga ishga kirish uchun sabisedvinyaga borishi. Assalomu alaykum, hurmatli aziz suhbatdoshim. Psixiatr, psixoterapevt, psixolog Zebinso Ahmedovaman va 40dan oshiq kitoblar muallifi. Siz uchun bugun bir savolga javob beramiz. Psixiatrga qachon murojaat qilish kerak? Psixologga qachon murojaat qilish kerak? Psixoterapevt kim? Psixoneurolog kim? Neurolog kim, nevropatolog kim? Xo'p. Mana oppoq qog'oz. Oppoq qog'oz. Sog'lom odam hayoti mana shunaqa oppoq qog'ozga o'xshaydi. Ya'ni oilasida, miyasida, hayotida, fikrlarida muammo yo'q. Muammosi bo'lsa ham yechib ketaveradi. Muammo u insonni juda ham qattiq depressiyaga uchratmaydi. Endi hayotida qandaydir bir tashvishlarni yechish uchun qanday bir tashvishlarni yechish uchun shu insonda muammolar miyasida, hayotida, ishxonasida muammolar bo'lsa, mana bu muammolar mana miyaga shunaqa zarba beryaptiki, miyaga o'zini kuchi bilan nima qilishni bilmayapti. Va bu muammolardan o'zi qiynalyapti, atrofdagilar qiynalyapti. Ya'ni muammo degan so'z jamiyatga qaratilgan bo'ladi. Muammo degani shu insonni jamiyatdagi munosabati qandaydir bir noto'g'ri. Muammo to'g'ri sog'likda ham bo'ladi, ammo sog'likda bo'lgan muammo muammo deyilmaydi, u shikoyat deyiladi. Insonni tanasiga, kasallikka, og'riqqa bog'liq munosabatini shikoyat deymiz. Jamiyatga munosabatini, oilaga munosabatini, ishga munosabatini, o'ziga munosabatini, sog'ligiga emas, o'ziga munosabatini oti muammo deyiladi. Ya'ni psixologlar savol beradi. Nima muammo bilan menga murojaat qilyapsiz? Qanaqa yechim kerak sizga? Endi psixiatr aytadi. Menga qaysi shikoyatlar bilan murojaat qilyapsiz? Va qanday shikoyatlar sizni bezovta qilyapti? Mana endi ikkiga bo'ldik. Agar sizni tanangizga, sog'ligingizga, og'riqlarga, ko'rishingizga, eshitishingizga, yutinishingizga, nafas olishingizga, ich qotishiga, ich ketishiga, temperaturangiz chiqishiga, biron joydagi yeringa, biron joydagi tirnashga, qon ketishiga bog'liq muammolarni shifokorlar yechadi. Uni shikoyat deb ataymiz. Shikoyat qilib keladi. O'zi shikoyat qilmasa qandosh shikoyat qiladi. Endi psixiatrik muammo u shunaqa shikoyatki, u inson hayotda yaxshi yasha olmaydi. Endi mana shu insonni qora qalam bilan chizamiz. Mana shu insonni miyasi dunyoga qarashi, atrofidagi ko'rishi, eshitishi shunchalik o'zgaradiki, u yo'q narsani eshitishi mumkin, yo'q narsani ko'rishi mumkin, yo'q sharpani kuzatishi mumkin, kerak emas yo'q fikrlarga ishonishi mumkin. Bu joyda psixiatrga murojaat qilasiz.
psixiatrga murojaat qilish ko'rsatmalari. Quloqqa ovoz eshitilishi, ko'zga biror narsani ko'rishi, sharpa yurish, noadekvat fikrlarni aytishi, o'z-o'zi gapirishi, atrofdagilarga noadekvat, ya'ni bunaqa odamni ko'rmayapmiz, deyapsizlarmi? To'g'ri psixiatrga olib borish kerak. Psixoterapevtga qachon olib borish kerak? Qachonki mana shu insonni yashashi kundan kunga qiyinlashyapti, ammo u yashay olyapti. O'zini qanday qilib turib bo'lsa ham eplay olyapti. Bu joyda psixoterapevtga, psixiatr psixoterapevtga murojaat qilishingiz mumkin. Qachon psixonevrologga murojaat qilasiz? Bola o'syapti, o'sayotgan bolani aqliy munosabati, mundoq aqlan qarasiz, norma emas. O'zi 6 sinf, 5 sinfga o'xshayapti. O'zi 4 sinf, 1 sinfga o'xshayapti. O'zi 1 sinf miyasi 3 yosh bolaga o'xshayapti. Psixonevrologga murojaat qilasiz. Umuman olganda siz azizlarimga har doim birinchi murojaat qiladigan joyingiz shifoxona, doktor, shifokor bo'lgani ma'qul. Sababi sizdagi og'ir narsani o'tkazib yubormaysiz. Va albatta jamiyatimizni jonlanishi, jamiyatimizni sog'lomlashishi uchun psixologlar kerak. O'zim ham psixolog diplomiga egaman. Psixologga qachon murojaat qilasiz? Hayotingizda hamma narsa go'yoki yaxshi, ammo yechim yo'q. Ammo qiynalib ketyapsiz bunaqa yashashda. Bu paytda siz psixologga murojaat qilasiz. Jamiyat bilan munosabat, o'zingiz bilan munosabat, bolalaringiz bilan munosabat, sotsial munosabatlaringiz og'irlashib ketayotganda, bola tarbiyasi, er-xotin munosabatlari, ishxonadagi munosabatlar, kasb tanlash, aytaylik, mana shu insonni bir joyga ishga kirish uchun sabisedvinega borishi hokazo joylarda psixologlarimizga murojaat qilasiz. Demak, oq xalatlilarga har doim murojaat qilishdan qo'rqish kerak emas. Siz hech bo'lmaganda psixoterapevt yoki nevropatologga murojaat qilib, o'zingizni hech kimga ayta olmagan gapingizni aytishdan qo'rqmang. Tanaga munosabatmi? Tanadagi holatmi, o'sha qaltirab ketishi, boshqa kardiologga bordim, hech narsa demadi. Siz oq xalatli shifokorlarga murojaat qilishdan qo'rqmang. Ammo sizda kasallik yo'q dedimi? Demak, psixoterapevtga murojaat qilasiz. Va albatta yechim toping. 95lik 166 26 62 90lik 39 22 89 Doktor Zebnisov.uz sahifamizga murojaat qiling. Bizning YouTube kanalimizga albatta a'zo bo'ling. Telegram, Instagram, WhatsAppda biz sizni kutib qolamiz.